Odam quyonlar bilan bo'lib, qushlar bilan bo'lib, jo'jalarga qarash esdan chiqibdiki. Hozir jo'jalarni qo'yaveramiz. Birinchi o'ringa mana uchta yovuzni qaroqchilarni qamashimiz kerak. Bitta bitta qo'laylik qam bularni. Yo, bismillah. Ona bola qaroqchilar qamoqqa kirdi. Endigi navbat jo'jalar. Birin ketin ham qo'yaramiz endi. Chiqinglar. Sizlar chiqing endi nozlanmay. Qani uchinchisiz? E, buni uchinchisi yo'q-ki. Ha, bu uchinchisi tuxum tug'ayotgan ekan. Uchta tuxum bo'lsa, jo'laridan bitta-bittadan olaman hozir. Так, bu katakka o'tamiz. Keyingi oq xonimlar. Oq xonimlarni tuxum tug'masa ham mayli, qo'yaveramiz. Qachon tuxumga kirib qoladi bular? Chiqinglar. Chiqinglar qani tezroq. Ha, nozlanmang endi, chiqing endi. Ha, chiqaveringlar. Ha, bular intiqib ketadi chiqishda. Chiyillaganini qarang bularni. Mana. Hatto bu qolgan bo'lsa bitta layk bosib qo'yinglar. Mana xursandlikdan uchib chiqib ketyapti hammasi. Mana ko'paysin, ey ko'paysin. Bular kamaymasin. Mana. O'tlar yerga o'sayotgandi, hammasini o'tini o'rdikda, mana jo'jalar maydoncha qildik. Maza qilib o'tlarni terib, hasharotlarni terib yeydi bu yerga. Oyog'i yoziladi, tez katta bo'ladi.